Man faxrlanaman bolam. Iloyim mana shu butun yo'llaring bardavom bo'lsin. Ota-onang, bobolaring qanday xursand bo'lsa, men ham iloyim yaxshi kunlaringda sherik bo'layin. Tabrik. Rahmat. Rahmat. Xudo xohlasa bu o'zbek shaxmatchilarining turniri boshlanishi. Biz nasib hali jahon tojini ham O'zbekistonga olib kelamiz degan umiddaman. Rahmat qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun. Iloyim mana shu niyatlaring bardavom bo'lib, niyatlaring amalga oshsin. Rahmat senga bolam. Man so'zga chiqayotganimda menga olib kelishdi, e'lon qildim, butun respublikaga e'lon qildim. Boya ko'rdim videosini, to'g'risi juda ham hayajonlanib ketdi. Juda ham katta rahmat. Tabriklayman bolam. Bu hammamizga g'urur bag'ishlaydi. Mana shu o'zbek farzandi biliming bilan, shijoating bilan mana shunga erishding. Man senda farzandim borligidan yana bir marta faxrlanaman. Tabriklayman bolam. Rahmat. Biz bundan ko'p harakat qilamiz. Hech shubha yo'q, men ishonaman bunga. Sog' bo'lgin. Rahmat, sog' bo'ling. Eson omon yetib kelgan vatanimizga. Rahmat.